56 test oksidlanish qaytarilish o'zbekcha to'plamda 55 test ruscha to'plamda quyidagi reaksiyani tugallang va tenglang molekulyar tuzilishli moddalar oldidagi koeffitsiyentlar yig'indisini toping reaksiya tenglamasini yozib olamiz so 2 oltingurt to'r oksidi kaliy permanganat ishtirokida oksidlanyapti demak neytral suvli muhitda agar buni oksidlasa kislotali oksid hosil bo'ladi olti oksidi natijada suv bilan sulfat kislotani hosil qiladi va natijada kislotali muhitda oksidlaydigan bo'lib qoladi kaliy permaganat kislotali muhitda demak marganes sulfat hosil bo'ladi ya'ni hosil bo'lgan kislota marganes bilan reaksiyaga kirishib marganes sulfati hosil qiladi hosil bo'lgan kislota kaliy bilan reaksiyaga kirishib kaliy sulfatni hosil qiladi va hosil bo'lgan kislotadan ortib qoladi oltingugurt plyus to'rtdan oltin gugurt plyus oltiga o'tadi marganets plyus 7 dan yettidan plus 2 ga o'tadi bu yerda marganes plus 2, bu yerda plus 7 plus 4, bu yerda plus 6. ya'ni bu yerda ham plus 6, hamma birikmada ham plus 6. demak 2 ta elektron 5 ta elektron 5 ga 2 nisbat 5 qo'yishim kerak mana bu so 2 ning yoniga va hamma o'zgargan sulfatlar 5 ta bo'lish kerak mana bu yerdai hammasini yig'indisi 5 bo'lish kerak. vmarganets yoniga 2 qo'yaman kaliyni yoniga o'shanda kaliy sulfat yoniga 1 bo'ladi va marganes yoniga ikki bo'ladi endi 3 ta oltin gurt bo'ldi ta bo'lish uchun 2 bo'lish kerak sulfat kislotani yoniga va bu yerdagi suvni yoniga ham 2 bo'lish kerak vodorodlar teng bo'lishi uchun endi molekulyar tuzilishli moddalar yonidagi koeffitsientlarni toping molekulyar tuzilishli modda bu yerda so 2 molekulyar tuzilishli 5 tuz molekulyar tuzilishli emas mana bu kaliper manganat suv molekulyar tuzilishli sulfat ham tuz malekulyar tuzilishli emas bu ham demak tuzlar ion kristal panjarali bo'ladi molekulyar tuzilishli emas bular tuz moddalar sulfat kislota molekulyar tuzilishli hammasini yig'indisi to'qqiz to'qqiz bu b variant